Hammaga salom o'rtoqlar. Bugun 2026-yilda YouTube ga videolarimizni to'g'ri yuklashni o'rganib olamiz. Qanchalik sodda eshitilmasin, ammo aynan shu narsani so'raydiganlar bizda yetarlicha. Ya'ni videolarni qanaqa qilib to'g'ri yuklash bo'yicha sizda darslik bormi yoki videolarni to'g'ri yuklaydigan bo'lsa, prosmotrga ta'sir qiladimi degan savollar ko'p. Shuning uchun ko'pchilikning fikrini inobatga olgan holatda aynan shu darslikni sizlarga chiqarishga qaror qildim. Bugun videoni to'g'ri yuklashi va kanalni to'g'ri nastroyga qilishni o'rganib olamiz. Bu o'zi aslida juda ham sodda narsalar, ammo sizlarda ikkilanish bo'layotgan bo'lsa, albatta foydali bo'ladi. Shunday ekan, like bosib videoni oxirigacha tomosha qilamiz. Birinchi o'rinda kanalda nastroykasiga kelinglar, kiramiz. Bu o'zimning kanalim, prosta hobbi sifatida ochilgan. Masalan, bir faylasufona narsalarni onda-sonda chiqarib turaman. Oxirgi marta bir dona video chiqargandim, xolos 7 marta ko'rilibdi. Mayli, gap cho'zmayman va nastroyka bo'limiga o'taman. Pastdagi mana bu nastroyka bo'limini ustiga bosdim va shu oyna ochildi. Umumiyda valyuta turibdi, AQSh dollari. Bu shu joyda, shu holatda turaveradi. Endi kanalga o'tamiz. Kanalda o'rtoqlar, Amerika Qo'shma Shtatlarini belgilab qo'yaveringlar. Boshqa davlatlardan ko'ra menimcha sal qulayrog'i shu. Kalit jumlalar, ya'ni teglar bo'limiga o'zingizni mavzuyingizga, o'zingiz yo'nalishingizga mos bo'lgan 4 ta 5 ta teg yozib qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, meniki hikoyalar yo'nalishida bo'lgani uchun hikoyalar, audio hikoyalar, qo'rqinchli hikoyalar deb yozib qo'yganman, mos kelishi uchun. Kengaytirilgan sozlamalarga o'tibdi. Bu yerdan agar videolaringiz bolalar uchun kontent bo'lmasa, doim ham sizdan so'rayvermasligi uchun yo'q, bu kanal bolalar uchun yaratilmagan deb bosib qo'yasiz. Pastdagi mana bu narsalar sizga deyarli kerak emas. Funksiyalarga ruxsat bo'limida mana bu standart funksiyalar o'zi to'g'ridan to'g'ri YouTube tomonidan sizga yoqib beriladi. Oraliq funksiyalarga keladigan bo'lsa, ya'ni maxsus eskizlar, jonli efirlar, 15 daqiqadan ko'proq uzun video yuklash imkoniyati, bularning hammasi telefon raqam tasdiqlaganingizdan keyin ochiladi. Mana bu uchinchisi esa videolaringiz ko'proq ko'rilishni boshlaganida, aktiviz oshganida o'zi avtomatik yonadigan jarayon. Buni siz deyarli boshqara olmaysiz. Yuklash sozlamalariga o'tadigan bo'lsak, bu yerda video nomi degan joyga hech nima yozmang, sababi har safar videoingizga har xil nom qo'yasiz. Tavsif ham har safar bir xil bo'lishini men sizlarga tavsiya bermayman. Ko'pincha holatlarda tavsifni ham tez-tez almashtirib turish sizlarga foydali bo'ladi. Ruxsatga kelsak, ruxsatni hammaga ochiq qilib belgilab qo'ysanglar foydali. Teglar o'sha boya aytganimdek 3-4 ta mavzuyingizga mos bo'lgan teglar yozib qo'yasiz. Kengaytirilgan sozlamalarda agar inglizcha kontent qilayotgan bo'lsangiz, mana bu yerdan ingliz tilini topib belgilab qo'yasiz. Meniki hozir o'zbek bo'lgani uchun o'zbekni belgilaganman. Nomi va tavsifiga ham aynan shu ingliz tili. Turkumga keladigan bo'lsak, o'zingizni nishingizni mavzusiga moslab turib qilasiz. Masalan, meniki odamlar va bloglar. Buni o'zingiz tanlaysiz. Qolgan joylariga umuman tegmasangiz ham bo'ladi. Shu bilan sizni ishingiz bitdi nastroyka bo'limida. Boshqa narsaga hozircha tegishingiz kerak emas. Saqlashni bosib qo'yamiz. Xo'p, endi video yuklashga o'tadigan bo'lsak, men sizlar uchun biron bir video tayyorlab qo'ymaganman. Shunchaki o'zimni bironta videolarimdan birini sizlarga yuklab ko'rsataman. Xullas, yaratish bo'limidan ustiga bosganingizda mana bu oyna ochiladi. Fayllarga o'tasizlar. O'tganingizdan so'ng, masalan, o'zingizlarni qanaqa videolaringiz bo'lsa, o'shalarni chiqarib beradi. Bu yerdan men o'zimga bironta mosini tanlayman. Xo'p. Kelinglar, mana shuni tanlaylik. Xo'p. Ketdi mana. Ustiga bosganingizdan keyin mana shu oyna ochiladi. Demak, shu oyna ochilgandan so'ng nom degan joyga, qarochi, nom yozasizlar. Demak. Xo'p. Uzr o'rtoqlar, ozgina xabar kelyapti tanish bilishlardan. Qisqasi, aynan shu joyga hozir o'zimiz bironta nomimizni yozamiz. Masalan, siz videoyingizga mos bo'lgan bironta nom yozib qo'yasiz. Tavsif bo'limiga ham o'zingizni bironta mavzuyingizga mos bo'lgan tavsif yozasiz. Bu yerdagi ikkita ishingiz bitdi deylik. Endi eskiz bo'limidan eskiz yuklab qo'yasiz, ya'ni preview yuklaysiz. O'zingiz allaqachon tayyorlab qo'ygan yaxshi bitta previewni yuklaganingizdan keyin bo'ldi, tamom.
Mana bu AB sinovlari bu kanal tarixi yonganidan so'ng ochiladi, ammo zo'r narsa, yoqib olsanglar foydali bo'ladi. Playlistlarga keladigan bo'lsak, bu yerdan bironta playlist yaratib qo'yishinglar mumkin. Masalan, men hikoyalar 2026 deb yozib qo'yganman. Yangi playlist degan joydan o'zingizlarga yangi playlist yaratib olishinglar mumkin. Xo'p, endi pastroqqa o'tamiz. O'zim nastroyka bo'limida bu narsani belgilab qo'ygandim, ya'ni meni videolarim bolalar uchun emas. Yana ustiga bosamiz. Bu yerda tahrirlangan kontent, quyidagilardan birontasi kontentingizni tavsiflaydim, haqiqiy odamni yoki qilmagan narsani. Xullas, men AI orqali kontent qilganman, masalan, mana bunaqa. Thank you for listening to me. Every old man cares. Xo'p, agar shunaqa kontent qilgan bo'lsanglar, xani bosib qo'yasizlar. Yo'qni bosib qo'ymanglar muhimi, yo umuman bosmanglar yoki xani bosib qo'yinglar shunaqa holatda. Keyin hamkorlik sizlarga kerak emas. Umuman olganda bu yerdagi narsalar ham kerak emas sizlarga. Teglarga allaqachon nastroyka bo'limida teg yozib qo'yganmiz. Video tili tavsiflariga ham til kiritganmiz. Qolgan narsasiga tegmaysizlar. Bu yerda odamlar va bloglar allaqachon tanlangan. Fikrlar yoniq. Kim fikr bildirishi mumkin? Har kim. Qisqasi shular. Aynan shu narsalarni ko'rib chiqib qo'ysanglar, bo'ldi, ishinglar bitadi. Tavsif, lekin videoning nomi prevyularga yaxshigina e'tibor qaratinglar. Men shunchaki yozib tashladim, xolos, ammo sizlar ko'proq e'tibor qaratinglar o'rtoqlar. Demak, hozir boshqa bo'limga o'tamiz. Ozginagina sabr qilib turamiz. Xo'p, davom etamiz o'rtoqlar. Video elementlariga kiradigan bo'lsa, bu yerdan subtitr qo'shish. Sizlarda agar subtitrga ehtiyoj bo'lsa, subtitr qo'shib qo'yishinglar mumkin. Yakuniy lavha kiritishga kelsa, ustiga bitta bosasizlar. Bosganinglardan keyin eng oxirgi joylagan videolaringizdan birontasini shu yerga kiritib qo'yishingiz mumkin. Masalan, men videoni tanlayman tag'in. Mana bu o'zimni videoyimni shunday kiritib saqlashni bosib yuborishim mumkin. Shunda videoingiz oxirida shu oyna ochiladi. Bildirish kiritish ham shunaqa. Kiritish ustiga bitta bosasiz, video bo'limiga kiritib turib, mana bu videoingizni shu xohlagan joyingizga bunday belgilab qo'yishingiz mumkin. Shunda videoni mana shu joyida, shu qismida siz belgilagan video mana bunaqa holatda chiqadi. Menimcha tushuntira oldim. Saqlashni bosib qo'yamiz. Xo'p. Tekshiruvlardan videoyimiz o'tdi, ya'ni hech qanaqa mualliflik huquqi topilmagan bu yerda, toza degani. Mana shu narsa chiqsa, sizlar ham bemalol yuklashinglar mumkin. Agar bu yerda qizil chiqib qolsa, demak qanaqadir sizlarda muammo bor. Video elementlarni ko'rib chiqdik, tekshiruvlarni ko'rib chiqdik. Ochiqligiga kelsa, ko'pchilik o'ylanadi, juda sodda narsa, ammo ba'zi birlar qiynaladi. Qanaqa qilib premyera qilamiz va premyera qilsak videoyimiz ko'rilmay qolishi ehtimoli bormi? Premyera degan narsa hech qachon sizlarga ziyon qilmaydi, naborot yaxshi, foydali bo'lishi mumkin. Shunday ekan bosib yuklab olishinglar mumkin. Reja qilmoqchi bo'lsanglar, masalan men 22-kuni soat 5:30 da videoyimni yuklamoqchiman va premyera sifatida ustiga bitta bosib yuborsam, shu bilan reja qilib videoni premyera qilib qo'ygan bo'laman. Premyerani sozlash degan tugma bor. Bu yerda teskari sanoqni xohlasanglar 5 daqiqa, xohlasanglar 1 daqiqa qilib qo'yishinglar mumkin. Keyin buni qanaqa holatda bo'lishini mana o'zgartirishinglar ham mumkin. Funkyga o'zgartirdim. Bu yerda xursand, muloyim, har xillari bor. Qisqasi shunaqa saqlab qo'yaverasizlar va videolaringiz shu holatda yuklanadi. O'zini bir oltin qoidasi, juda bir murakkab sirlari yo'q, oddiy qoidalar. Bu yerda bilishingiz kerak bo'lgan eng muhim narsa, mana bu nomga qiziqarliroq videoni bir mazmun mohiyatini yaxshi ochib beradigan qiziqarli qisqa lo'nda nom kerak, tavsifga ham aynan shunga o'xshagan narsa va eskizni chiroyli qilib, qiziqarli qilib yuklanglar. Shunda videolaringiz yaxshi ko'riladi. Agar mana bu ichki vizual ham yaxshi bo'lsa. Qisqasi shu o'rtoqlar, bilishinglar kerak bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Rejani bitta bosib qo'yaman va shu bilan videoyim rejalanadi hozir. Mana premyera bo'ldi 22-yanvar kuni 2026-yil 5:30 da videoyimiz chiqadi. Juda ham yaxshi o'rtoqlar. Mana kontent bo'limiga o'tadigan bo'lsam, mana chiqib qoldi. Buni endi men baribir yuklab bormayman, o'chirib tashlasak ham bo'ladi. Menga bu kerak emas. Qisqasi sizlarga ko'rsatib berish niyatida shunday qildim. Mabodo video yuklashni shu paytgacha bilmagan bo'lsanglar, endi bilasizlar.
Hammaga rahmat. Endi sizlarga bitta tavsiyam bor. Agarda ko'proq YouTube bo'yicha sizlarga qo'llanmalar yoki umuman olganda ma'lumotlar kerak bo'lsa, Telegramga shunda o'tinglar. Bizni YouTube markazi degan kanalimiz bor. Aynan shu kanalga qo'shilib qo'yish orqali o'zingizlarga ma'qul bo'lgan xoh YouTube kanallar sotib olishinglar mumkin, har xil foydali kerakli ma'lumotlar olishinglar mumkin yoki birga bir ishlasa bo'ladigan pullik darslarimizni ham sotib olish imkoniyatinglar bor va bizda har xil xizmatlar ham joriy qilingan. YouTube bo'yicha yordam berish tekin. YouTube menejeriga yozinglar, bironta savolinglar bo'lsa, xizmatlar kerak bo'lsa, YouTube xizmatlari kanalimiz bor. Masalan, 490 mingga umumiy YouTube'dagi faoliyatinglarni sarmoyalab qo'yishinglar mumkin. Yopiq kanalimizda 9 yo'nalishi darsligi bor. Amerikan kanali ochib berish xizmati, monetizatsiyaga ariza tashlab berish, AdSense ochish, soliq ma'lumotlari, Amerikadan PIN kod chaqirtirish, bankdan pul yechish, doimiy kanal analizi, shaxsiy telefon orqali suhbat, apellyatsiya, shunga o'xshagan narsalarni hammasi 490 ming so'm. Xullas, zo'r narx belgilangan. Prosta sizlar bu qimmat menga hozircha desanglar, sizlarga kanal ochib berib, yo'nalishlarni taqdim etib, 3 oy davomida birgalikda shaxsan o'zim ham ishlashim mumkin. Buni narxi esa 270 ming so'm. Yoki faqat menga darslik kerak desanglar, 95 ming so'mga ham darsligimiz bor, kirib tanishib chiqishinglar mumkin. Mabodo agar kerak bo'lsa, email menejeriga murojaat qilinglar. Xullas, keyin sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Qanday qilib bu kanalga oson qo'shilib olishim mumkin? Buni eng oson usuli YouTube markazi deb qidiruv beringlar Telegramga yoki umuman описаниядagi havola orqali Telegram kanalimizga qo'shilib olishinglar mumkin yoki kommentariyaga kirsanglar, kommentariyada ham kanalimizning havolasini qoldiraman. Shunday ekan, hammaga rahmat o'rtoqlar. Ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Shu yerda xayrlashamiz.